Biz bir 2 yil, 3 yil oldin orib yurardi. Oktyabrda oyida, ayniqsa oktyabr oyida men yurolmay qoldim. U bola aytdiki, "Opa" dedi, "Suvaylardacha yemirilish bor" dedi. O'tirayotganimda ekotizdan bitta qarsillab o'tirardim, turayotganimda shu devordan narsa ushlab turardim. Mana bu kosvayimga, belimga berib umuman qimirlatmay qo'ydi. Ikkinchi daraja ko'k sarkoz bergan, o'ng tomonda boshlanish va umurtqada 3 ta pog'onada yemirilish. Keyin songa o'tgandan keyin o'zi bostirmay qo'ydi. Ashit o'zida aytdiki, olib qolib operatsiya qilamiz. O'lishimga rozi bo'ldi. Ishonasizmi? Kechasi kunduz yonimda bo'lgan xo'jayinim. Bitta qadam tashlayman, 1 soat ashitni qimirlamay turaman. Chap oyoq dedi, plasmassa qo'yamiz. Dadam rahmat shu kasallar o'tgan. Men YouTube'da undan oldin, kasalim aniq bo'lmasdan oldin tekshirib ko'rib yurardim. 5 oyda men aniq turdim. YouTube tekshirdimda darrov telefon qildim, 82 telefon raqamiga qizlar oldi. To'g'ridan zakaz qildim. To'g'ridan to'g'ri zakaz qildim. Aytyapman, 1,5 oyda men ancha o'zgarish sezdim. Hani bir joydan men siljidim. Yig'layman. Har kuni yig'laymanda shukr keltiraman. Yig'ayam nima, quvonch yig'isi, lekin 3-etajga bemalol chiqib tushyapman. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Alijon G'aybullayev. Bugungi intervyumiz o'ylaymanki juda ham qiziq bo'ladi, chunki opamizning quvonchlari o'zlariga sig'mayapti. Opamizni birinchi ko'rganimda soppa-sog' bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Sheringlar og'risa kerak deb o'ylagandim. Qarasam opamni o'zlari bemor bo'lgan ekanlar. Keringlar, intervyuni cho'zmaymiz, chunki sizlarga meni gapim emas, opamning gapi qiziq. Shuning uchun qani boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamoqsizmi? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldim, rahmat. O'zinglar ham vodiyga xush kelibsizlar. Inshaalloh. Yaxshi keldinglarmi? Ko'pchilik aytadi, "Vodiyda qarindoshinglar bormisizlar?" deydi. "Rosa vodiyga kelaverasizlar" deydi. "Nima qilaylik, men shu vodiyda ixlos katta" deyman. Ko'p tuzalishadi vodiydagilar, tez tuzalib ketyapti deyman. Inshaalloh, Allohga shukr. Alloh nazar solgan joyda. Mana shuncha aytaman-da, mana vodiydan haftasiga 50 talab, 60 odam tuzalyapti-da. Menda emas-ku, ayb deyman. Vodiyda ko'p tuzalayotgan bemorlarning soni kundan kun ortib borsa deyman. Demak, ixlos katta deyman. Ixlos qilishyapti, tuzalib ketishyapti. Inshaalloh. Opajon, bundoq qilamiz. O'zingiz tanishtirasiz, qayerdan keldingiz va nima diagnoz bilan og'rigandingiz va necha yil oldin boshlangandi va hozirgi holatingiz? Men 1981-yil may, yoshim 42 da. Men birinchi nima qilganim, bu kasalligim biz bir 2 yil, 3 yil oldin orib yurardi. Oyog'im orib yurardi. Endi men savdogarman o'zi aslida. Shu savdoda yurganimda ko'p yurganimiki deb o'yladim. Charchoqdiki dedim, kamdan bo'lganimiki. Ashuna bo'lib orib yurib o'tgan yili noyabr oyida, kuzda, oktyabrda oyida, ayniqsa oktyabr oyida men yurolmay qoldim. Вообще yo'q. Asta oyoqdami yoki вообще yura olmadingiz? O'sha yurolmay qoldim. Shu yursam, oyog'imda jon yo'q. Og'riqqa chidab bo'lmaydigan darajada og'riq boshlandi. Keyin xo'jayinim aytdi, "Yur, rentgen qildirib yuboraylik, bir qator" dedi. "Yo tuzdir" dedi, "Yo qayrilgandir oyog'ing, bu darajada orqaga ketyapsan." Orqaga ketyapsan" dedi. Shu rentgen qildirdik o'zimizda, Hosiljon Qo'rg'ontepadan. Men o'zi Andijon viloyatida Qo'rg'ontepa tumani Qorasuv shahrida yashayman, Amir Temur MFYda. 4 etajkada turaman. 130-37-kvartirada. Lekin bular aytdiki, shu Hosiljon Suvay doktori bor, shunga keyin rentgen qildirsak, rentgenimiz natijasi yaxshi chiqmadi. Nima diagnoz chiqarib berishdi? U bola aytdiki, "Opa" dedi, "Suvaylardacha yemirilish bor" dedi. Suyaklarda Yemirish rentgenda. Endi rentgenda aytmadi. Rentgen kelmagan. Demak, daraja kattaroq bo'lgani uchun sizda ko'nglingizni qoldirgisi kelmagan. Aytmadi, rentgenda aytmadi-yu, bu kishiga aytdiki, "Aka" dedi, "bir qator" dedi, "tomografiya qildirasiz" dedi. Yaxshi, Andijonda dedi, Ziyo klinikasi dedi, kuchli hozir dedi, shu yerda dedi, tomografiyalar ham yaxshi chiqyapti dedi. Ana xo'jayinim ne bo'pti dedi, ertasi kuni darrov shu tomografiyaga olib keldi Andijonga. Ziyo klinikasida ko'rindik. U bola aytdiki, "Bitta oyoqdan emas-da" dedi, "Sizda dedi belam bo'lishi kerak" dedi, "Bu darajada og'rish kerak emas" dedi. Bu darajada qattiq og'rimasligi. Bu darajada qattiq og'rish kerak emas deb shunday dedi. To'da ekan, bo'pti deb ularning gapiga quloq solgan holatda men belimni ham qo'shib tomografiya qildirdim. Bel bilan kos suvaydi, tomografiya qildim. Eko kosni belni qo'shinglar dedi. Keyin bel bilan kos tomografiya qildi, o'zi tizzalarim ham og'ridi. O'tirayotganimda ekotizdan bitta qarsillab o'tirardim, turayotganimda shu devordan narsa ushlab turardim.
bora bora tizzamdagi og'riq ashib mana belimga, Buksaga. quvog'imga, ha, mana kostvagimga, belimga berib umuman qimirlatmay qo'ydi. Qotirib qo'ydi. Ha, belam ishlamay qoldi. Mana sonam ishlamay qoldi. Tizzani aytmang. Tizzani bukishni iloji yo'q. Shu bilan keyin klinikada aytishdiki, nima deydi? Yaxshi chiqmadi, to'g'risini aytsam. Belda ham chiqdi yemirilish. Belda 3 ta umurtqada Osteoporoz berganda sizda mo'rtlashib bergan, mo'rt degan 3 ta umurtqani orasi yemirilib, o'sha manaqa pog'onalar yaqinlashib qolgan dedi. Qon aylanishi yo'q dedi. Keyin chap buksamda nima deydi? Ikkinchi bosqich. Demak, chap tizza qismida, chap tizzada ikkinchi bosqich. Yo'q. Ha. Sonda. Chap son chanoqda ikkinchi daraja ko'ksartroz bergan. O'ng oyoqda boshlanish. O'ng tomonda boshlanish va umurtqada 3 ta pog'onada yemirilish. Ha. 3 ta pog'onada artroz bergan. Ha. Ko'ksamtroz hammasi. Belda ham, oyoqda ham, o'ng oyoq, chap oyoq. Endi men tizzamni tushirganimda tizzamda ham bo'lish kerak edi. Nima? U og'riq birinchi tizzadan boshlangan. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, bu og'riq boshlanishi tizzada bo'lgan. Tizzada bo'lgan. Ba'zan jihatdan ham ves ham tizzaga tushib, birinchi tizzada boshlaganda. Tizzada boshlangan. Men o'zimdek holatim bo'yicha tizzada boshlangan. Tizzada boshlangan. Keyin songa o'tdi. Keyin songa o'tgandan keyin o'zi bostirmay qo'ydi. Sondan belga ham o'tdi, bel ham ushaldi. Belimda 10-12 grisha ham chiqdi. Hurmatli yurtdoshlar, o'zi ko'pincha mutaxassislarimiz so'raganda 6-7 grishalarga undan yuqorisiga tavsiya qilmaslikda grishaga, chunki ta'sir qilishi sekinroq bo'ladi. Bemorlar tuzalishim qiyin bo'lyapti-yu, foyda qilmayapti-yu deb o'ylaganim uchun kamdan kam grishaga tavsiya qilardim. 6-7 dan baland bo'lsa. Opamda 10-12 yana artroz yemirilish. Ha, shunday edi. Shuning uchun men haligi 10-12 ikkita nima ham grisha belda, ham 3 ta umurtqada yemirilish, ham mana o'ng chanoqda boshlanish, nimada bustada. Chapimda ikkinchi bosqich. Endi menda kasallik shuncha chiqyapti. Shu yerda o'zida aytdiki, olib qolib operatsiya qilamiz dedi. Buncha kasallikni bir kimga aytsangiz, bu ertak deb o'ylaydi. Buncha agar umurtqada yemirilish, tizzada yemirilish, buksalarda yemirilish, 10-12 grisha desangiz, siz yura olmaysiz, deydi, yotasiz, yotoq deydi. Haqiqatda yura olmay qoldim. Endi u kunimni birovga men hatto dushmanimga ham, itimga hech kimga ravo ko'rmayman. Hatto menga eng yomonlik qilgan dushmanimga ham ravo ko'rmayman-da, uka. Nimaga desangiz, u kunda endi o'lishimga rozi bo'ldim. Ishonasizmi? Mana xo'jayinim tirik guvoh, go'r azobi qanaqa ekan dedi. Men bu dunyoda tortgan azobim shu bo'lsa, qabr azobi qanaqa ekan? Alhamdulillah, Allohga shukr, nolimayman. Hech qachon nolimayman. Xudoga shukr. Xudo meni suyibdi. Shunchalik dardni beribdi. Alhamdulillah, Allohga shukr. Allohga shukr. Bergan dardiga shukr. Hurmatli yurtdoshlar, shuning uchun aytaman-da. Ozgina og'riqlar bo'lganda, sal qiynalganinglarda tushunaman, og'riq bu oson narsa emas, og'riqqa chidash. Lekin mana opamiz shuncha dardi bilan ham, shuncha og'riqlar bilan ham xursand bo'lyaptilar. Chunki nima deydi? Allohning bergan ne'matiga shukr qilyapti. Sizlar ham ozgina og'rib qolganinglarda nolimanglar. Eng glavnisi, eng muhimi sabr. Mana sabr qilgan inson, mana opamizda sabr. Bu dardlarni to'g'risi hamda dushmanga ham ravo qilmaysiz, ravo ko'rmaysiz. Qilmaysiz, to'g'ri. Nimaga desangiz, men aytayapman, u kunimni endi yaqinlarim ko'rdi. Yaqinlarim ham, aka-ukalarim ham har kun yoningizda emas-ku. Har kun yoningizda emas. Bir kun boradi, haftada bir marta boradi, haligi 1 soat o'tiradi, sizni og'rig'ingizni ko'rib turib, yuragi chidamaydi, ketib boradi. Kechasi kunduz yonimda bo'lgan xo'jayinim. Alhamdulillah, Allohga shukr. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham shukr keltiraman xo'jayinim. Vaqt kelsa bolalaringiz ham anaqa qilar ekan-u, yo'q, bolalarim ham u darajada normal va xo'jayinim ham kechasi kunduz yonimda turib berdi. Hatto domda ichida nima, hojatxonasi 2 qadam. 2 soatda kiraman. Ishonasizmi? 2 soatda bitta qadam tashlayman, 1 soat ashita qimirlamay turaman. 20 minut, yarim soat turaman. Yana bitta qadam tashlayman, yo o'malayman, tashlashga iloji yo'q. Emalayman, shunday qilib domda shu hojatxonaga boraman. Endi uni ayta olmayman hojatxonada qanaqa ahvolga tushganimni. Shu oddiy yengil hojatim qilib chiqqunimcha chiqaman eshikdan top tashlayman shekki. Ashida yarim soat dam olaman, og'riq qo'yib yuboradi, keyin sekin-sekin borib yana joyimga chiqaman.
shunaqa kunlar ko'rdim. Noyabr oyida yotganman. Noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart. 5 oy. 5 oy. Endi 5 oy 5 oyda men aniq turdim. O'rtada turdim. 2 oy deganda oyoqqa turdim. Menga jicha tushunchani qizlar noto'g'ri berib qo'yibdi. Nimadan tushuncha berishdi? Shuni ham ayting-da, chunki yangi o'sha xatolarini mana hozirgi mutaxassislarimiz keyin to'g'rilashadi. Ha, yangi qiz edi ekan u qiz. Keyin Farangiz degan qiz ulandi. U qiz aytdiki, nima, u qiz chiqib ketdi dedi, opa yangi kiruvdi dedi. Hech qanaqa xastanasiga hojati yo'q dedi. Hassa tayog'i ishlatmang dedi. Ha, zo'r bo'lib yurib ketasiz, bemalol hassasiz yuring dedi. Men ham hali 1,5 oy 2 oydan keyin hiyla tikkalangan kishi bo'libman-da, devorlarni ushab hassa ushamasdan hojatxonaga beriga harakat qilib qo'ydim. Yana qaytolanishga tushib qoldi. Jicha anaqa og'rig'i yana kuchayib, belimdan oyog'imga ushab, oyog'imni yurgizmay qo'ydi. Nega qizlarga telefon qildim. Sam Farangiz degan qizimiz rosa yaxshi mutaxassis ekan. Opa dedi, jicha noto'g'ri tushuncha berib qo'yibdi. Qizimiz yangi edi, xafa bo'lmaysiz dedi. Qimirlamang dedi. Yoting, o'zingiz hojatingizga asha kerakli narsaga hassa bilan yuring dedi. Doktor nima dedi? U doktor bir umr hassada yurasan. Hassada yurganingga shukr keltir degan. Ishonasizmi-ki? Men asha mahalda xo'jayinim aytdiki, qol dedi. Shu nima qilganda, tomografiya qilganda ashitda olib qolamiz dedi. Olib qol, operatsiya qilamiz dedi. Bu 3 ta joy dedi. Monolarini dedi, davolasak ham dedi, yengilini, beli bilan dedi, o'ng oyoq dedi. Chap oyoq dedi, plasmassa qo'yamiz. Ashitda Endi protez. Ha. Ashitda endi meni tasavvur qila olmaysiz. Tasavvur qila olmaysiz meni ahvolimni. Qanaqa kuyga tushganimni ham boshqamni ham. Keyin xo'jayinimga aytdim, "Yo'q dadasi" dedi, "men olib keting" dedi. "Olib keting, men qolmayman." Xo'jayingiz ham o'zi nima desangiz anaqa qilar ekanda, qolmayman desangiz olib ketar ekanda, sizcha qattiq yaxshi ko'rar ekanda xo'jayingiz. "Yo'q" dedi, "men olib keting" desam, "Yo'q" dedi, "sen qolishing kerak" dedi. "Mana operatsiya qildiramiz" dedi. "Voy, endi o'g'lim bu yil 2-kurs bo'lsa, boshimda ish ko'p" dedim. "Men tekkiza olmayman, Allohdan ko'rdim. Nima bo'lsa uyda bo'ling. Nima bo'lsam, shu o'zimni uyimda qanaqa nima bo'lsa uyda torting. Balistani anaqa xohlamayapman" dedi. Desam, lekin ular aytdiki, "Yo'q" dedi, "battar bo'lasiz" dedi. "Siz ketdingiz, battar bo'lasiz" dedi doktorlar. Ular men sog'ligim o'ylab aytdi. Ular ham nima qilmadi. Ularni boriga ham shukr, chunki ular ham bemorni nima deydi, kelgandan keyin ular ham javobgar bo'lib qoladi. Sizga bir narsa bo'lsa, ular javobgar. O'shaning uchun ular ham oldini olay dedi. Bo'ynidan xorij qilib aytdim. Mana shunaqa holatingiz dedi, operatsiya dedi. Chop oyoq operatsiya dedi, o'ng oyoq bilan belni dedi, sekin asta davolaymiz dedi. Birdan davolanadigan narsa emas dedi. Buni birdan oshirmagansiz dedi. Shu bilan lekin men ham bo'pti dedim. Xo'p deb haligiga gapga ham quloq soldim, doktorlarga ham quloq soldim. Nimaga desangiz, men YouTube'da undan oldin, kasalim aniq bo'lmasdan oldin tekshirib ko'rib yurardim. Sizni ham, boshqa nimalarni ham YouTube'da shuni ana tekshirib yurardim. Nimaga desangiz, meni dadam rahmali shu kasallar o'tgan. Ko'ksat Ro'zdan. Dadam rahmali 4,5 bo'lgan, o'shalik kostimini to'mig'i yemirilib ketgan holatda, endi 7-8 yil oldingi narsa-da. Endi unda davosi yo'q edi. U ko'ksat ro'zni hozirgacha davosi yo'q deyiladi. Ilm-fan unda davosi yo'q deyiladi. Yo'q, ha, davosi yo'q deyilgan. Bizlar ixtiro qilgan mahsulot avvalo bu ham dori vositasi emas, lekin Alloh qudrati bilan yordam beryapti. Oyoqqa turishga, shu nima deydi, mo'jiza bo'lishiga, nima deydi, shunga yordam beryapti. To'g'ri, shuni to'g'ri gapirdingiz. Men keyin shu yerda bolnitsada turib o'yladimki, men o'zi eskidan tabiiy narsalarga qiziqaman. O'zi boshim og'rib qolsam, ichadigan narsam, qora sedana chaynab olaman, zanjal ichib olaman, og'riq qoldiradi deyman. Shunaqa bir anaqa oshiqcha dori o'killariga ehtiyojim yo'q. O'zimda ham. Shu bilan keyin keldimda, ash kuni xo'jayinim ketdi. Men yotdim, pasiyent rejim, qimirlashni iloji yo'q. Shunda YouTube tekshirdim kech payt. Endi bolnitsadan borgunimcha kech bo'lib ketdi. YouTube tekshirdimda, darrov telefon qildim, 82 telefon raqamiga qizlar oldi. Men shunaqa diagnoz bilan dedim. Diagnoz olib keldim bolnitsadan. Qizlar menga shu dorini dedi, mahsulotlarni yetkazib beringlar. Samopa 48 soatda yetadi dedi. Xo'p dedim, xo'jayinimga ham aytmadim, hech kimga aytganim, birovdan maslahat ham so'ramadim. To'g'ridan to'g'ri zakaz qildim. Haqiqatda o'zimda undan oldin ko'rib borganim uchun ixlos bor edi. Ixlos kuchli edi. Kuchli edi. Nimaga?
shu dedim jichana bo'lganda endi haligi avvalambor Allohu bir bandamizda otamga olib ichirganimda dadam shu ana bo'lmay qolarmidikin deb yurardim. Sizni mana shu nimangizni kuzatib yurardim eskitda. Alloh qudrati bilan o'zimda shu kasallik bino kelib qoldimi. Shu bilan keyin hech kimga quloq solmadim, shu zakaz qildim. 24 soatda yetib bordim. 8da zakaz qildim, ertasi kuni 8da yetib bordim. Ana qizlar aytdi, qo'limga tegdi desam, "Opa, ertadan iching" dedi, "Och qoringa" dedi. Xo'p dedim, quloq solmadim. Ertasini ham kutmadim. Bugundan o'zim boshladim. Shu kuni 6da ovqat ichgandim, 8da dori keldi. 11larda ichdim. Qornim ochirib, 11larda ichib yotdim. 3 kun, 4 kun surib ichdim. Boshlandi. 3-4 kunda bilindi. Og'ritdimi boshida? O juda kuchli og'riq bo'ldi. Juda kuchli og'riq bo'ldi. Qo'zg'adi shekilli. Ana keyin 10 kun, 15 kun ichida hali og'riq shunaqa battar bo'lishni boshladi. Ana keyin o'zimga o'zim organizmim kurashyapti dedim. Nimaga men ximikat olmaganman, dori ukul olmaganman. Hatto og'riq qoldiruvchi ham ta'sir qilmaydi bu kasallikka, o'zi bilasiz. Bilaman. 60 ming so'mlik og'riq qoldiruvchilarni ham olganimda ta'sir qilmagan. Shuncha dori ukildan o'sha atkasi bo'lganman, olmay qo'yganman. Shu bilan keyin haligini isitma qilib ichishni boshladimmi, oyog'im ichida shu anaqa chumal-o'malagandek jimirashni boshladi. Jimir-jimiradi, jimir boshlandi. G'ashingizga tegadigan bu qonlar yurishni boshlaganda shunaqa bo'ldi. Nervlar qo'zg'algan. Ashlan bo'ldi. Shu 15 kunda ichida ashlan qo'zg'alib aytayapman, 1,5 oyda men ancha o'zgarish sezdim. Hatto o'zim turib qo'ltiqtayada ushlab, ikkita qo'ltiqtayada hojatimga yaraydigan bo'ldim. Hali bir joydan men siljidim. Endi dorini olganimda, men birinchi dorilarni olganimda, kapsulani olganimda men basdeyni mana shu qimillamay yotgan joyimda olganman. Eshik tagida olib kelishgan, bolalarim olgan, pulini bergan, ashitdan olib ketgan. Keyingi 3 oylikka zakaz qilganimda, keyingi 3 oylik yetib borganda eshik tagidan oldim. 3-etajga u bola olib chiqib berdi. Men eshik tagiga chiqib, o'zim kutib olib, 3-oyda demak o'sha o'zingiz chiqib kutib oldingiz. O'zim chiqib kutib oldim. Kutib olib, hali bolani o'zim qo'lim bilan mahsulot ushab oldim. Pulini qo'lim bilan berdim. Endi men qarang, 6 oyligim tugadimi? 9-oy, yana 3 oylikka zakaz qildim. 7-oyim borganda, 7, 8, 9-oy, 3 oylikda yana bir aytdim. Shu bola borganda 3-etasidan pastga tushdim. Birinchisida yotgan yerimda 6-oyda eshikkacha bordingiz. Eshikka chiqdim. Alhamdulillah, Allohga shukr. O'zingiz pastga tushib oldingiz. Tushdim. Pulini olib, o'zim pastga tushib, 3-etajdan pastga tushib, kelishini shunaqa kutdim hali bolani. Demak, shu kuni ichishim kerak. Ulgutib keling, menga apazlar bo'lish kerak emas. Desam, sho'piram qizaloq bola ekan. Opa, bugun qolsa ertagani ham qo'shib ichib olasiz deb, 4ta ichamanmi birdan deb kuldim u bolaga. Desam, lekin qo'shimcha qilib ichib olarasiz dedi. Eshikdagi podyezdga to'xtadi. Pulini berib, lekin mahsulotimni olib chiqib ketdim. Lekin 3-etajga bemalol chiqib tushyapman. Alhamdulillah, Allohga shukr. Menga har bitta zina 1 yillik bo'lib ketdi. Domda o'tirganim uchun bitta zinadan tushib 1 yillik umrimni o'tkazgandek bo'lib tushdimda. Nimaga desiz, asha mahallarda nimaga Suybanisalarga ko'rindim. Asigada Suybanisaga olib boringlar dedi. Yoqqa bordim. Namanganga bordim. Asha mana Suvayga mana ko'rsatgani. Asha banisalarga borganimda, asha zinadan tushib menga shunaqa juda kuchli azob berdi. Mana xo'jayinim bo'lmasam savlatli, yo'g'on, shularga ham ishonmayman-da. Qo'lidan chiqib ketsam, bo'ldi, tugayman, tushib ketsam, sinib narsa bo'laman. Yurishni iloji yo'q. O'zim asta bilan bilmayman, 1-2 soat, 3 soatda zinalardan tushib yurdim. Hech shunchalik hayotda mana yotgan paytingiz, yana bir o'ylaganmidingiz, mana yana shu yoshligimda shu leshinalardan o'zim chiqib, zina poyalariga chiqib tushaman. O'ylaysiz. Shunaqa niyatsingiz, tushamanmi? O'ylaganmidingiz, tuzalib ketishingizga? Men birinchi bo'lib haqiqatni aytay, mehnat bilan endi katta bo'lganmiz. Allohga shukr, hozir ham endi haligi xo'da bolasi emasmiz, o'zi to'g'risi ham, xo'jayinim ham, o'zim ham o'rtahol oilani farzandlarimiz. Birinchi bo'lib aytaymi, nima hayolim kelgani? Shuncha mehnat qildim, shu qo'lim oyog'im bilan borib Makka tilon ziyorat qilamanmi degan savol qiynadi. Shunaqa yomon bo'ldim. Yig'layman. Har kuni yig'layman-da, shukr keltiraman. Yig'ayam nima, quvonch yig'isi, yaxshilikqa bo'lsin. Orqasida bitta hikmat bor, yaxshilikqa bo'lsin. Yaxshi bo'lib ketaman. Faqat fikrimda shu.
Hayolimda yaxshi bo'lib ketaman, ixlos qilib ichyapman, yaxshi bo'lib ketaman, yana oyog'im bilan yurib, siz bilan ko'rishaman deb niyat qildim birinchisi. Xo'jayinimga aytaman. Birinchisi Makkada Ka'batullohni ziyorat qilish bo'lgan. Ikkinchisi Alijon G'aybullayev bilan ko'rishaman degan. Xudo xolasa mashinada yurib borib, Toshkentga borib shu bola bilan ko'rishaman deb niyat qildim. Xudo kuch-quvvat bersa, Xudoyim dastimizga bersa, dadasi, men shunday o'tib ketmayman deyman xo'jayinimga. Sen yurib qolsanglar jo'nataman. Makkaga borasanmi, hajiga borasanmi, yurib qol, sen jo'nataman deb u kishi ham yonimda. Xudoga shukr, Alloh umrini ziyoda qilsin. Hamma yo'g'imga mana shu anaqa qilib turdi, yonimda dalda bo'lib. Nima desam, endi injiq kasal bo'lar ekan. Nihoyatda hozir ham injiqman. Hozir ham yurayda aytgan ekanda, tuzalib ketsa Ka'batullohga o'zi jo'nataman. Ashnan degan. Halol niyat. Birinchi ko'zim oldida shu o'tdi. Boshqa hech narsa o'tmadi. Shunday o'tib ketamanmi, yo shunday yotib qolamanmi? Endi men shunday qolib ketamanmi? Yo'q, men harakat qilishim kerak, o'rnimdan turishim kerak, yurishim kerak. Men hali Makkatillohga borishim kerak. O'zim oyog'im bilan, qo'llarim bilan borib ziyorat qilishim kerak degan savol bilan o'zim kunimni o'tkazdim. To'g'risida yaxshi bo'lib qolsam, keyin Toshkentga borib shu bola bilan ko'rishaman. Alloh nasib qilsa, inshaalloh ko'rish nasib qilsin derdim. Niyatlar nechtasiga erishdingiz endi? Endi yo'q, birinchi hol siz bilan uchrashuv bo'lib qoldi. Xudo xolasa Makkatillohga ham harakat qilamiz inshaalloh. Sog'lik bo'lsin. Keyingi opamiz bilan ko'rsatuvimizda, Xudo xolasa yana Andijonga kelganimizda, Xudo xolasa opamiz o'sha Ka'batullohga borib, Makkani ziyorat qilib kelgan bo'ladilar inshaalloh. Hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, agar sizlarda ham xuddi shunaqa kasalliklar bezovta qilsa, bo'g'in og'riqlari bezovta qilsa, hech ham ikkilanmasdan shu ekranda ko'rib turgan raqamlarga hoziroq buyurtma berib, o'zingizni sog'lig'ingizga o'zingiz befarq bo'lmang. Chunki sog'liqqa hech narsa kelmaydi. Bizlarni kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.